virusli kasalliklar nega kech aniqlanadi? Bu ham bizning og'riqli muammolarimizdan hisoblanadi. Hech qaysi fuqaro o'zimda kasallik bormi, o'zimni tekshirtirishim kerak degan tushuncha yo'q. Ya'ni qachonki biz boshqa kasallik fonida virusli kasalliklarni aniqlab qolsakgina, o'shandagina bemorlar o'ziga e'tibor berishni boshlaydi. Shuning uchun ham bizning davlatimiz, prezidentimiz tomonidan 243-sonli buyruq bor. Ayrim yuqumli kasalliklarni oldini olish, davolash va shu asosida poliklinikalarda skrininglar o'tkaziladi. Ya'ni gepatit B, gepatit C kasalliklariga. Sababi ular organizmga kirgandan keyin o'zini sirasi namoyon qilmaydi, ya'ni yashirin davri deyiladi. Har bitta infeksiyani o'zini o'sha yashirin davri bo'ladi. Masalan, gepatit B, C'larda 6 oygacha o'zini namoyon qilmasligi mumkin. OIV kasalligi esa 10 yilgacha o'zini namoyon qilmasdan organizmda ko'payib borishi mumkin. Ya'ni o'sha klinik belgilardan bosh og'riq bo'lishi mumkin, doimiy charchoq, uyquchanlik bo'lishi mumkin, ya'ni ishlash qobiliyatini pasayishi bo'lishi mumkin, sababsiz ichki ketishlar bo'lishi mumkin va shunga o'xshash klinik belgilar paydo bo'lgandan keyin bemor murojaat qiladi. Lekin unda o'sha asosan ko'pincha vaqt yo'qotgan bo'lamiz. O'shaning uchun biz tavsiya beramiz, har bitta xirurgik muolaja olgandan keyin yoki o'tkazgandan keyin 3 oy 6 oy mobaynida o'zini o'sha virusli infeksiyalarga tekshirtirish katta yordam beradi. Ya'ni kasallikni erta aniqlash uchun.